Endi integral 0'dan 3 geçe sinüs x kvadrat dx'ni hisoblamoqchimiz. Bizga ma'lum sinüs x kvadrat funksiyaning integralini biz bilgan elementar funksiyalar yordamida ifodalab bo'lmaydi. Demak, buni integralni biz hisoblay olmaymiz. Lekin mana bu aniq integralni biz integralning ta'rifidan foydalanib hisoblashimiz mumkin. Ya'ni integral yig'imda tuzib, uni en cheksizlikka intilgandagi limitini topib, biz buni hisoblashimiz mumkin. Va mana bu yerda rasmda sinus x kvadrat funksiyasining grafigi tasvirlangan. Qizil rangda yani n 5 ga teng, ya'ni mana bu 0 3 oraliq 5 ta bo'lakka bo'lingan. Endi n ni orttiramiz. N o'sib boryapti. Bu holda to'rt burchaklar, kichkina to'rt burchaklarni soni ham ortib boryapti. N ortgan sari integral yig'indi, mana yuqorida integral yig'indi keltirilgan. Bu aniq integralga yaqinlashib boryapti. N'ning qiymati 300 dan ortdi. Demak, integral yig'indi yordamida biz bu integralni aniq hisoblashimiz mumkin. Integral yig'indining qiymati mana hozir 0.175 ga teng bo'lyapti. Aniq integral esa 0.177 ga teng. Integral yig'indining limiti bu aniq integralga teng bo'ladi. Endi quyidagi integralni qaraylik. Integral 0 dan 3 gacha sinus x taqsim x dx. Sinus x taqsim x ni integralni biz özümüz bilgen elementar funksiyalar yordamida ifodalay olmaymiz. Şu sababli bu aniq integralni hisoblash uchun biz integral yig'indidan foydalanamiz. Ya'ni aniq integralning ta'rifidan foydalanamiz. Mana bu yerda 0 3 oraliq 5 ta oraliq kichik oraliqqa ajratilgan, bo'lingan. Unga mos keluvchi integral yig'indining qiymati taxminan 1.5 ga teng, mana bu yerda keltirilgan. Va bu yerda funksiyaning sinus x taqsim x funksiyaning 0 3 oraligidagi grafigi ham keltirilgan. Endi n ni orttiramiz. N ning qiymati ortib borsin. N o'sib boryapti. Mos ravishda bu yerda kichkina to'rt burchaklarni yuzalari ham ortib boryapti. Bu to'rt burchaklarni yuzalarini yig'indisi mana bu yerda keltirilgan integral yig'indi. Integral yig'indining qiymati mana aniq integralning qiymatiga yaqinlashib boradi. Biz shu yo'l bilan biz aniq integralning qiymatini ixtiyoriy aniqligida hisoblashimiz ham mumkin. Integral yig'indining limiti aniq integralga teng bo'ladi. N ning qiymati 300 dan ortdi. Endi 450 dan ortdi. Integral yig'indining qiymati 1.846 va bu yerda 1.849. Demak, integral yig'indining qiymati haqiqiy qiymatga yaqinlashib boryapti.
Endi fx teng y darajasi x kvadrat funksiyasini qaraylik. Bu funksiyani biz minus 1 dan 1 taqsim 1 butondan 2 gacha oralig'da integrallaymiz. Ya'ni integral minus 1 dan 1 butondan 2 gacha y darajasi x kvadrat dx ni hisoblaymiz. Bu yerda ham integral yig'indidan foydalanamiz. Mana bu oralig minus 1, 1 butondan 2 oralig 5 ta oraliqqa bo'lingan. Bu rasmda bu funksiyaning grafigi mana bu yerda keltirilgan. Funksiyaning grafigi n 5 ga teng bo'lganda integral yig'indining qiymati 2.176 ga teng. Endi n ning qiymatini orttiramiz. Bu holda mana yashil to'g'ri-to'g'ri burchaklarni soni ortib boryapti. Ularning yuzalari yig'indisi mana bu aniq integralga yaqinlashib boryapti. Ya'ni mana bu y chiziqli trapetsiyaning yuziga yaqinlashib boryapti. Mana endi 150 dan ortdi. Integral yig'indining qiymati 3.575. Aniq integralni haqiqiy qiymati 3.604. Ana n 300 dan ortdi. N 450 dan ortdi. Ana 800 dan ortdi. Yani 900 dan ortdi. Demak, integral yig'indining qiymati mana haqiqiy integralning qiymatiga yaqinlashib boryapti. Yana qaytadan hisoblanyapti. Delta 0 ga intilganda integral yig'indining limiti haqiqiy integralning qiymatiga teng bo'ladi.